Chaqmoq Makvin qaridi. Tom va Jerri tugadi. Messi 38, Ronaldu 40 yoshda. Ko'chada bizga salom beradiganlar ko'paydi. Bu degani endi biz ham katta odamlarmiz. Oila tashvishi, ro'zg'or g'ami, mas'uliyat. Bular endi bizning bo'ynimizda. U turmushga chiqib farzandli ham bo'ldi. Biz esa haliyam В камине в 6 утра. Фотографии. Kulguli multfilmlar, kechikkan orzular, ushalmagan sevgilar. Ichimizda hanuz o'sha 12 yoshli bola yashayapti. Bu dard emas, bu hayot. Har kimning vaqti bor, har kimning o'z vaqti bor. Kimdir 22 yoshida erishadi, kimdir 32 yoshida ochiladi. Muhimi to'xtab qolmaslik. Eslab qol, kech bo'lishi imkonsiz degani emas. Biz haliyam vaqt topamiz. Orzularimizga yetamiz. Faqat yurishda davom etishimiz lozim. Videoga like bosing va sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Я босиком по стеклам бегал так упрямо.